Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Ozoda Nursaidova uyi buzilganidan keyin shifoxonaga tushgani haqida xabarlar taqdim etgan edik. MIB Ozoda Nursaidovaning Toshkentdagi uyi buzilishi sabablariga aniqlik kiritdi, deb yozadi daryo.uz. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent shahrining Yakkasaroy tumani Ko'xnur ko'chasida joylashgan turar joy binosi etak qismida o'zboshimchalik bilan qo'shib olingan 178 kvadrat metr yer maydonida joylashgan qurilma devorni qarzdor Nursaidova Ozoda Parbiyevaning hisobidan buzdirib tashlash to'g'risidagi ijro hujjati mavjud bo'lgan. Yanvar oyi oxirida davlat ijrochilari tomonidan qarzdorga ijro hujjati talablarini belgilangan vaqtda bajarmaslik oqibatlari haqida tushuncha berilgan va bu haqda tegishli tartib dalolatnoma rasmiylashtirilgan. Ijro hujjati ijrosi berilgan ixtiyoriy muddatda bajarilmaganligi sababli majburiy ijro harakatlarini olib borgan. Dastlab 6 fevralda majburiy ijro harakatlari Yakkasaroy tumani hokimligi vakillari ishtirok etmagani sababli boshqa kunga qoldirilgan. Xonadon egalari tomonidan ijro hujjatini to'xtatish yoki bekor qilish uchun asos bo'ladigan hech qanday hujjatlar taqdim qilinmagan. Shu sababli majburiy ijro harakatlari davom ettirilgan. Shundan so'ng 8 fevralda tegishli mutasaddi tashkilot vakillari va xolislar ishtirokida ijro hujjati ijrosi soat 15:00 dan soat 21:30 ga qadar to'liq bajarilib, 178 kvadrat metr yer maydonidagi noqonuniy qurilma buzilgan. Xonadon egalari Ozoda Nursaidova va boshqalar kadastr bo'limi xodimlariga qurilma o'lchami noto'g'ri hisoblangani haqida e'tiroz bildirib, dalolatnomaga imzo chekishdan bosh tortgan va bu haqda MIB profilaktika inspektori tomonidan tegishli tartibda dalolatnoma rasmiylashtirilgan. Majburiy ijro harakatlari davomida Ozoda Nursaidovaning sog'lig'i yomonlashgani kuzatilmagan. Davlat ijrochilarining harakatiga qarshilik ko'rsatish yoki to'sqinlik qilish holatlari sodir etilmagan. Ijro hujjati qonunning 41-moddasiga asosan amalda tamomlangan hisoblanadi, deyiladi MIB xabarida, deb yozadi daryo.uz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.